Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi laboratoriya ishimizda blokirovkali boshqarish sxemasini amalda yig'ib va sinovdan o'tkazish. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsanglar, men bu F2-miz. F2-miz bu bemalol aytishimiz mumkin bir fazali avtomat bo'lishi mumkin yoki bir kalit bo'lishi mumkin. Endi bu kalitning vazifasida biz iste'mol manbai, ya'ni blok bitanidan foydalanamiz. Xo'shish. Endi qarang, e'tibor bering. 21 22, ya'ni yopiq kalit, yopiq kontakt. S1 bu pusk qo'shish kaliti, ya'ni 13 14 kontakti va Q1. Q1imiz bu 13 14 klemalari, ya'ni bu blokirovka. O'tgan laboratoriyamizda e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu siz, ya'ni bu kontaktimiz bizga blokirovkani ta'minlab beradi. Bu kontaktsiz biz blokirovkani hosil qila olmaymiz. O'shaning uchun blokirovka uchun bu kontaktlardan bemalol foydalanishimiz mumkin. Bu esa magnit tushirgichning g'altagi. Keling, endi shu sxemaga qarab amaliyotni yig'ib ko'ramiz. E'tibor bering, 21 22, ya'ni 21 bu kuchlanishni kirish qismi hisoblanadi. Keling, e'tibor bering. Sxemalardan biri va shu sxemani tushuntirib, yig'ib, ishlatib ko'rdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.